o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi o'rta maxsus islom bilim yurti o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi qoshidagi akademik litsey va toshkent islom instituti mir arab oliy madrasasi hadis ilmiy maktabi va o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi talabalari o'rtasida vatanni sevmoq iymondandir mavzusida esselar tanlovi tashkil etildi uning birinchi bosqich tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan tanlovning asosiy maqsadi yoshlarni milliy qadriyatlar an'analarimizga sodiq ruhida tarbiyalash vatanga sadoqat tuyg'usini shakllantirish ommaviy madaniyat ko'rinishidagi salbiy illatlarni yoshlarga tushuntirish ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashning zamonaviy shakl usul va vositalarini hayotga keng tatbiq etishdan iborat o'zbekiston xalqaro sam akademiyasining 80 ga yaqin talabgor talabalari akademik litsey o'quvchilari birinchi bosqich ishtirokchilari bo'ldi dastlab ularga esse janri talablari qisqacha tushuntirildi vaqt belgilandi ishtirokchilar ijodiy ishga sho'ng'ib ketdilar maxsus va oliy islom bilim yurtlari o'rtasida respublikada birinchi marta esselar tanlovi o'tkazilmoqda bunda talabalar beshta kriteriya bo'yicha yigirma baldan jami yuz balda baholanib boriladi bunda talaba ko'proq mavzuning to'laqonli ochib berilganligi tarix va bugun bilan bugungi tasavvurlari kengligi mavzuga oid muammoning yechimi va takliflari imlovi xatolar va savodxonligi va shu bilan birgalikda bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlarda qay darajada talabaning mustaqil fikrining mavjudligi xulosa va takliflar berilib boriladi talabalar tomonidan yozilgan insholar akademiyaning mutasaddi rahbarlari o'quvchi va xodimlaridan tuzilgan hakamlar hayati tomonidan tanlov shartlari va baholash mezonlari asosida -as baholandi ijodiy ishlarni tahlil qilish saralash jarayonlari shaffof tarzda yo'lga qo'yildi hay'at a'zolari esse muallifining shaxsini bilmagan holatda maxsus shifrlangan daftar varaqlariga -ge bitilgan matnni o'qib -uh baho berdilar shundan so'ng tanlovning yakuniy natijalari e'lon qilindi shuningdek hakamlar hayati tomonidan tanlov doirasida yaxshi natijalarni qayd etgan talabalar -no turli nominatsiyalar bilan ragbatla toshkent islom instituti ko'kaldosh o'rta maxsus islom ta'lim muassasasida ham esselar tanlovining birinchi bosqichi shu tahlit tashkil etildi hamda o'tkazildi esseni yozishga o'tirganimda vatan haqida yozish qanchalik qiyinligini qanchalik murakkabligini juda yaxshi his qildim juda yaxshi tushundim inson shunday vaziyat bo'lar ekanki o'zi haqiqat yaxshi ko'rgan narsasini yaxshi ko'rgan insonini yaxshi ko'rgan tuyg'usini ta'riflashga uni maqtashga yoki undagi unga bo'lgan mehrini muhabbatini tasvirlashga so'z topolmay qolar ekan ana shu narsa meni o'zimda kuzatildi eslatib o'tamiz tanlov nizomiga ko'ra respublika bosqichi ishtirokchilarining barchasi noutbuk bilan taqdirlanadi birinchi o'rin sohibi o'ttiz million keyingi o'rinlar mutanosib tarzda yigirma va o'n million so'm pul mukofotini qo'lga kiritadi tanlovning respublika bosqichi faol ishtirokchilari turli nominatsiyalar bo'yicha ham taqdirlanishi rejalashtirilgan